Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugungi darsimiz Logo Design 1.0 kursini 9-chi darsi. Bu darsda biz sizlar bilan amaliyotga kirishamiz. Bu amaliyot davomida logotipga qanaqa qilib g'oya izlash, logotip sohibi bo'lmish, ya'ni o'zingizni klientingiz bo'lgan, sizdan logotip zakaz qilgan kompaniyani raqobatchilari bilan tanishib chiqish, ya'ni ularni logotiplarini o'rganish, g'oya izlash va uni sketch qilish, ya'ni qog'ozga tushirish mavzularida gaplashib, amaliyotda ko'rsatib beraman. Va shu asosda siz ham o'zingizni, proyektingizni, ya'ni loyihangizni amalga oshirsangiz bo'ladi. Xo'p, demak, boshlaymiz. G'oya izlash va qog'ozga tushirish bugungi mavzuyimiz. Va dars rejasi, sohaga doir logolarni o'rganish, raqobatchilar analizi, xalqaro brand guideline, brand booklar analizi, ilhomlanish manbalari, saytlar, usullar, mood boarding, sketching, g'oyani qog'ozga tushirish. Shu mavzular haqida gaplashib o'tamiz. Xo'p. Birinchi o'rinda qanaqa proyekt tanlaymiz? Shu haqida men ozgina aytib o'tmoqchiman. O'zi yaqinda shu proyekt qilgan bitta loyiha bor edi, o'zim qilgan. Bu salfetka sohasidagi proyekt va shu proyektni sizlarda hozir sizlar uchun amaliyotda ko'rsatib bermoqchiman. Xo'p, o'zi odatda birinchi bo'lib proyekt olinganda, ya'ni mijoz bilan siz logo qildingiz, o'tgan dars esingizda bo'lsa, mijoz bilan qanaqa qilib gaplashish, undan buyurtma olish jarayonida nimaga ahamiyat berish kerak, mijoz bilan suhbatlashayotgan paytda yoki u bilan o'tirgan paytda, uchrashuv paytida yoki mijoz bilan bo'lgan muomalada nimalarga e'tibor berish kerak, shu haqida 8-chi darsimizda gaplashdik. Endi tasavvur qiling, siz mijoz bilan gaplashdingiz, ma'lum bir narxga shartnoma qildingiz, logotipni o'zingiz qiladigan bo'ldingiz va shu tariqa hozir ish stolingizga o'tirdingiz, kompyuteringizni ochdingiz. Birinchi qiladigan ishingiz nimalardan iborat? Shular haqida hozir gaplashib o'tamiz. Birinchi qiladigan ish o'zi odatda raqobatchilarni ko'rish bo'ladi, ya'ni kuzatish bo'ladi. Ularni internetdagi sahifalari, misol uchun, yoki umuman jahon bozoridagi aynan shu sohadagi o'yinchilar haqida ozgina tanishib chiqishingiz kerak bo'ladi. Hozir men sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan soha bu salfetka sohasi. Aynan salfetka sohasidagi O'zbekistondagi raqobatchilarni ko'rib chiqamiz va shu tariqa logotipni o'zini chizish uchun g'oyalar qidirishni boshlaymiz. Ronni ochib olamiz. Nima uchun birinchi bo'lib o'yinchilarni, ya'ni bozordagi o'yinchilarni o'rganib olish kerak? Sababi agar professional o'yinchilar bo'lsa, ya'ni professional korxonalar bo'lsa, ular katta ehtimol bilan bozorni analiz qilgan va shunga qarab, bu analiz javoblariga qarab o'zini ishini, ya'ni dizaynlarni qilgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun bozordagi holatni o'zingiz uchun tekshirib olishingiz kerak va undan kelib chiqib, ya'ni ularni ham hisobga olib, ulardan yaxshiroq bo'lgan bir variantni o'zingizning mijozingizga tavsiya qilishingiz kerak. Misol uchun aytaylik, bozorda, ya'ni salfetka bozorida o'zi umuman FMCG deymiz, ya'ni do'konlarda turadigan mahsulotlarning ustidagi logotip asosan ko'zga tashlanadigan, boshqalardan ajralib turadigan, qaraganda oson o'qiladigan, ya'ni typographic stilda bo'lishi kerak va boshqalardan ajralib turadigan qanaqadir elementlari ham bo'lishi kerak.
Salqi itki sohasıdır, mən belədiyələrim. Elməni beləmən. Elməni qıdıramız. Özülü üçün rəqobatçılarını, anaqalarını, yəni nomlarını yazıqasıyla bitti, spiske qasıyla özülü üçün. O son bolə. Mən belə deyən, yəni safetki sahəsi digər rəqabətçilər bula Elmə, Sunlight, Nilpak, mən şey üçtəsi əsası oyuncular. İndi başqa ləyən var, Selin, misal üçün Klinik, Strength oxşagənlər yəni var. Ulanı mən şu dokonga varıb, rəsmi yəni o qoyam mən, uşan yəni hazır kursda mən. Elmə misal üçün. Mən şimdi rəsmini olsayıb olədi. Logotip bunu. Saxlanıç. Hop. Elime gitti. In the sunlight. Sunlight logo desek. Başka sunlight'lar çıkıp gitti. Bir adam hazır. Sunlight selfie yok. Sunlight. Facebook. Yani. Bana eşya sunlight logotipi boladı. Normal bu. Sunlight grup ki. Şimdi böyle sunlight grup içi yani başka brandle yani var. Bize sunlight olamız. Yani sunlight olamız. Ve Nilpak. Nilpak diyen bir var. Diyen bir yere şey bozorda yakışı yine tarqal diyen bir brand. Bunu salfetikler diyen şu bozorda da görüşümüz mümkün. Kırar ola geçip diyen. Bunu yapalım. Hop. Links var. Yani bu yan hazır Uzbekistan bozorda var. Bu adaşmasam export mahsulat. Normalimiz. Buna asasen şu Carrefour dükkanlarda Linux ve Zero Korturgen ileri bu variantlarını yani bu rakabatçılarını deyarli hammasi 100% hammasi degan bo'lsa kerak, yozuvi katta-katta, shundoq o'qilishi oson bo'lgan, ya'ni holatda yasalgan. Nega? Sababi polkada turgan paytda bittada o'qa oladigan bo'lish kerak. Ya'ni bittada o'qa olishi keyinchalik esda qolishiga sabab bo'ladi. Shuning uchun polkadan u kichkina qilmasdan yozuvlarni ko'rimsiz yoki tushunarsiz qilmasdan hammasini chotki-chotki ko'rinib chiroyli bir oson o'qiladigan darajada yasalgan. Xo'p.
raqobatchilar analizi, ya'ni logotiplarni analizini qildik. Bu boshqa sohalarda, umuman boshqa sohalarda ham xuddi shunaqa yuritsanglar bo'ladi. Endi agar bu mahsulot bo'lmasa, qanaqadir servis bo'lsa, ana o'sha servislarni kuzatib, ularni logotiplarini bitta joyga yig'ib, shu ya'ni harakatni qaytarsanglar bo'ladi. Hop. Endi biz sizlar bilan illustratorni ochamiz. Va boyagi yig'gan logolarimizni mana shu bitta dokumentning ichiga tashlab qo'yamiz. Va o'zim rasmga olgan, ya'ni Carrefour do'konida rasmga olgan aynan salfetka mahsulotlarini ham hozir rasmini tashlab qo'yaman illustratorga. Ko'rasizlar, hop. Logolarni oldik. Ishlatamiz. Mana ko'rib turganingizdek, bitta shu nilpakdan tashqari qolgan hammasi oson o'qiladigan. Bemalol shu yozuvni ko'rib o'qishni qiynalmaydigan qilib yasagan hammasi. Hop, mana bu ikkovi Zero bilan Clinix bular eksport mahsulot. Nilpak bilan Sunlight. Keyin elmalar o'zimizni milliy brend qilsa ham bo'ladi. O'zimizda ishlab chiqariladi. Bular haqida endi o'zingizlar raqobatchilar haqida yaxshilab ma'lumot yig'asizlar. Bu ko'zimiz oldida turib tursa, endi sizlarga rasmlarni ko'rsataman. Masalan, Klinix bilan Zero turibdi. Bu Carrefour, adashmasam, Samarqand darvozada olingan. Klinix, Zero, Sunlight, Voltage juda ko'p. Elma yo'q faqat, lekin elma o'zi umuman O'zbekiston bozorida salfetkalarni lider hisoblanadi. Bu ham katta objemda ishlab chiqarishadi, juda katta objemda sotib olishadi.
Lekin supermarketlarda ko'rmadim. Yani bitti. Hazır resmi var mıydı? Polka cidden uzun idi. Şey, Polka'nın birinci kısmını panorama, ikinci kısmını panorama yapıp oldum. Lakin iki oyun bitti de sığma gel. Panorama da alınan bu kelası bitti. Şimdi sığma gel. Güden faydalı instrument. Sınayan işletseyle boladı. Bu tane uzun bugün paytda şu resmi oluşsun. Nasıl kol gelirken. Yani. Bakın uzun dalını tutursa. Hope Sunlight. Bir yani Eco Planet. Bu Eco Planet Carrefour uzun brandından çıkarken. Bir yada Silpak. Sunlight. Yani Silpak, Vero, Silpak, Sunlight, Kleenex, Zeva, Expert variant. Ko'rayotgan bo'lsanglar, hammasini yozuvi Sunlight'dan tashqari Sunlight sal kichikroq bo'lib turibdi. Lekin oq fon bilan Sunlight logotipi yaxshi ko'rinyapti. Bu yo'lida mana misol uchun fon acı bir bo'lib ketgan bo'lsa ham logotip shunaqa qo'yganki bu yaxshiroq ko'rinib ko'zga tashlanib o'qilishi oson bo'lishi kerak. Mana bularni ham mana Kleenex katta qilib yozib qo'ygan, Zevani ham katta qilib oson o'qilishi uchun sердечкаlarni ichiga olib qo'ygan. Bu bozorda ya'ni bu mahsulotlarning orasida asosiy maqsad Polkada ajralib turish bo'ladi. Bu ya'ni Markesning tarafdan olganda sizni mahsulotingizni upakovkasi Polkada boshqa raqobatchilarni upakovkasidan ajralib turishi shart. Bu dizayn bilan bo'lishi mumkin, rangi bo'lishi mumkin, bilan bo'lishi mumkin yoki logotip bilan bo'lishi mumkin. Ya'ni logotipi biron bir ya'ni o'sha o'zingiz dizaynizni stiliga tushib olgan holatda qanaqadir kombinatsiya bilan aynan shu raqobatchilardan bir qanaqadir stilda ajralib turib ularni e'tiborini tortadigan yoki misol uchun aynan logotipni biz o'tgan safar o'tganimizdek logotip esda qoladigan bo'lishi kerak. Xuddi shunaqa bir maqsadlarni miyada ushlab aynan shu narsalarni maqsad qilib logotip yasashga kirishish kerak. Xo'p, endi biza brand aynan shu sohadagi brendlar yoki kompaniyalar
nima bilan shug'ullanyapti? Ya'ni nima bilan shug'ullanyapti deganda qanaqa misol uchun ularda dizaynlar shularni analiz qilamiz. Chunki biz hozir faqat logotipi o'zi emas, balki shu guideline bilan ham yasashni o'rganamiz. Xo'p. Bir anaqani ya'ni mahsulotni nomi haqida aytib o'tsam, mahsulot ya'ni biz salfetka qog'oz yo'nalishiga nomni bulut deb tanladik. Nima uchun bulut? Sababi o'zbekcha nom esda qolishi oson. Nimaga? Sababi bulut assotsiatsiya qilishi oson bo'ladi. Ya'ni bulut degan paytda hamma shu osmondagi bulutni tushunadi va mana shu bulut so'zini miyada o'zi qanaqadir o'rni bo'lganligi uchun aynan shu brendni miyadagi misol uchun bulut assotsiatsiyasi bilan qo'shib eslab qolish oson bo'ladi. Va bulutni yana plus taraflari bulut o'zi tabiatan yumshoq, oppoq va yengil narsa hisoblanadi, ham pok hisoblanadi. Aynan shu salfetka sohasiga mos, ya'ni salfetka oppoq bo'ladi, ya'ni u endi ranglilari ham bo'lishi mumkin. Rangli hidli qanaqadir variantlari bo'lishi mumkin, lekin asosan oppoq, yumshoq, poklovchi, yengil, mana mana shunaqa sifatlarga ega bo'ladi. Xuddi shu bulutga o'xshab, buni ham klassifikatsiya qilib, ya'ni ma'nosini jamlab bitta bir qanaqadir bir-biriga qarama-qarshi bo'lmagan ma'nolarga keltira olsa bo'ladi. O'zi shunda ham misol uchun ham bulut ham salfetka hozir aytganimdek ma'nolari bir-biriga zid emas. Shuning uchun buni eslab qolish oson bo'ladi va ma'no jihatdan bir-biriga teskari bo'lmaydi. Endi bulut degan bir nomni atrofiga brand pozitsiya, ya'ni bu darsimiz brand mas'ul, branding bo'yicha mas'ul, lekin aynan shu hozirgi aytgan ma'nolarimni o'z ichiga olgan logotip qilishga va bu ma'nolarni keyinchalik packaging dizaynida ham ishlatishga harakat qilish kerak. Aynan sizlarda agar qanaqadir packaging bo'ladimi yoki branding proyektlar bo'ladimi, bitta ma'noni ushlab olib, aynan shu ma'noni ustiga brendingni yasash kerak. Lekin bu ma'no ham ma'lum bir insightga asoslangan bo'lishi kerak. Endi bu branding mavzusi katta mavzu, lekin hozir biz sizlar bilan logotip mavzusini o'tyapmiz. Shuning uchun logotip mavzusini ko'rib chiqamiz. Xo'p, bulut degan to'xtamga keldik. Endi biz bu bulut nomi asosida logotip bilan ishlashga kirishamiz. Xo'p. Butun dunyoda misol uchun katta-katta dizaynerlar o'zini ishini Behance, Dribbble, Mashing o'xshagan saytlarga joylashadi. Biz ilhomlanish uchun aynan shu saytlardan foydalanamiz. Hozir mana Behance ochib oldim. Buyoqqa cloud deb yozdim. Lekin agar xohlasanglar o'zi shunaqa qilish ham kerak. Cloud deb deyish bu o'zingizni logotipingiz uchun bir g'oyalar qidirishga kerak. Napkin, ya'ni salfetka deb qidirsangiz, aynan shu salfetka sohasiga tegishli bo'lgan dizaynlar chiqib keladi. Man o'zi moodboard qilib qo'yganman. Moodboard nimaligini ham hozir tushuntiraman. Mana mana sepat bu ham demak xalqaro brendlardan ekan. Mana hozir ko'rdik. Xalqaro brend deb nimaga aytaman? Sababi mana Aishi Sandalchi degan aniq turibdi. İsim, ya'ni avtor ismi. Bu demak Turkiyani brendiga o'xshab turibdi. Hop.
Etilik mana napkin sözünü yazdınız. Her kalı işlerini kurup çıkarsınız. Sizde kaysdır iş yok bası. Etilik mana bu yoqib oldi, buni ochasiz, ko'rasiz. Sizga yoqib oldi deylik. Xuddi shu narsani o'zingizga saqlanib qo'ymoqchisiz. Saqlanib degan mana bu yerda o'ng tarafda fayl ikonkasi bilan bitta knopka bor, bitta bossangiz sizga mana bu yerda dobavit na dosku nastroyeniye degan yozuv chiqadi. Mana mana shu oynadan bemalol bitta moodboard sazach qilib ochib olib o'zingiz uchun shu moodboardga saqlanib chiqib qo'yishingiz bo'ladi. Bu kak o'zingizni kompyuteringizga qanaqadir papka ochib saqlanib chiqib qo'yganga o'xshaydi. Faqat bu onlayn turadi. Xohlagan paytingiz kirib idealardan bahramand bo'lishingiz mumkin. Mana o'zingiz xohlagan moodboardni ochishingiz mumkin. Menda ko'p moodboardlar bor. Har xil proyektlar uchun alohida moodboardlar qilib qo'yaman. Napkin, toilet paper degan moodboard ham bor. Buni ham xolislik ko'rsataman. Allaqachon shu bu proyekt ustida ishlayotgan paytimda bu yoqqa rasmlar o'sha proyektga qo'shib qo'yganman, lekin xolislik uchun boshqatdan ochib, mana nova doska nastroyeniye deymiz. Bu yoqqa ketaylik. Bulut yoki o'zingizlar xohlagan nom bilan nomlaysizlar. Maqsad aynan shu papkani ichiga bizni qo'yotgan proyekt uchun kerak bo'lgan g'oyalarni jamlash. Mana bulut degan moodboard hosil bo'ldi. Aynan shuni bosib bitib bossangiz mana tichka bo'ladi. Saqlanib chiqsangiz aynan shu bulut degan mana bitta chiqdi. Saqlanino na vashu dosku nastroyeniye bulut. Mana mana shu ko'rinishda boshqa dizaynlarni ham saqlanib qo'ysangiz bo'ladi. Masalan, shuni ham buni. O'zingizga yoqib qolganlar bu bitta dizaynni saqlanib qo'yib ketsangiz bo'ladi. Masalan, shuni ham saqlanib qo'yamiz. Bu ham saqlanib qo'yamiz. Endi mana bu hozir sizlarga o'zim berilgan moodboard ko'rsataman. Doska nastroyeniye. Hop. Mana bu napkin, toilet paper deb yozib qo'yganman. Bu yerda o'zimga yoqqan proyektlarni jamlaganman. Mana ko'rishingiz mumkin. Buni Behance'dagi mani sahifamga kirib ham topsangiz bo'ladi. Moodboard degan alohida joy bo'ladi, o'sha yerdan topsangiz bo'ladi. Hop, mana bunda o'g'ilta degan proyektlarni ham saqlanib qo'yganman, topilgan. Sunlight ham bor ekan, dizaynlari, shularni ham olib saqlanib qo'yganman. Raqobatchilaringizni ham, ya'ni aynan shu sohadagi mijozingiz raqobatchilarini ham olib saqlanib qo'ysangiz, keyin boshqa chet eldagi brendlarni ishlarini olib saqlanib chiqib qo'ysangiz, sizda har xil ideyalarni generatsiyasi bo'ladi. O'sha yig'ilgan ideyalardan o'zingiz uchun alohida-alohida ishlar yasash uchun, ya'ni proyektlarga kreativ ideyalar qilish uchun sizga bir kreativ ozuqa vazifasini o'taydi. Shuning uchun qancha kreativ ozuqa ko'p olsangiz, shuncha kreativ loyihalarni amalga oshirishda qiynalmaysiz. Hop, har xil mana misol uchun salfetka yoki umuman salfetkaga taalluqli bo'lmagan sohalarda ham ishlarni yig'ib qo'yganman, sababi bularda ishlatilgan stil menga yoqqan, balki ishlatarman degan maqsadda yo'qolib qolmasligi uchun saqlanib qo'yganman. Misol uchun mana bu Isselt brendi menga yoqqan, qilayotgan ishlari unaqa minimalizmda yasashgan. Mana bunaqa misol uchun
bularni sarf etganlarni ham kreativniy qilib ishlab qo'yishgan. Sizlar ham xuddi shunaqa o'zingizga yoqqan logotiplarni yoki o'zingizga yoqqan har xil ishlarni shunaqa moodboard qilib saqlanib qo'ysangiz bo'ladi. Endi mana logotip uchun hozir bo'lsa mana logotipni o'zi uchun ideya qidirishni boshlaymiz, lekin undan oldin hozir sizlarga Behance'da ve Dribbble'da o'zi asosan ko'pincha mana brandingga taalluqli ishlar, lekin asosan katta qismi UX UI dizaynga bog'liq ishlar bu yerda sahnaga chiqiladi, ya'ni publikatsiya qilinadi, post qilib boriladi o'sha professionallar tomonidan, lekin brandingga taalluqli bo'lgan ishlar ham bor. Endi bizi hozir brandingga g'oya izlashdan oldin ko'proq hozir beradigan uporni bizga logotipni o'ziga beramiz, ya'ni birinchi o'rinda hozir bizga logotipni chiroyli qilib chizib olishimiz kerak. Bundan kelib chiqib brand emas, endi guideline deymiz. Ko'pchilik o'sha brand book bilan guideline'ni adashtirib yuboradi, shuning uchun guideline degan prezentatsiya, ya'ni o'zi prezentatsiya ko'rinishi bo'ladi. Shu haqida shuni ustida ishlaymiz, lekin birinchi logotipni ustida ishlaymiz. Hop, cloud logo deb Pinterestga post bersangiz, Pinterest yoki xohlasangiz Google o'ziga ham cloud logo deb hozir men shunchaki cloud logo deb post beraman, lekin sizlar o'zingizga xohlagan ma'noda yoniga logo qo'shib, logo degan so'zni qo'shib post bersangiz bo'ladi va sizlarga har xil misol uchun ideyalar, ya'ni g'oyalar chiqarib beradi. Qancha ko'p ideyalarni, ya'ni qancha ko'p kreativ oziqa olsangiz, shuncha ko'p sizda bir to'yinganlik hosil bo'ladi va g'oyalarni keyinchalik chizishda yoki misol uchun proyektlarni ustida ishlashda qiynalmaysiz. Sababi sizda ideyalar ko'p bo'ladi. Hop, xohlasangiz misol uchun qanaqadir xursand qiladigan brend ustida ishlayapsiz deylik, qanaqadir shu logotipingiz kulish yoki xursand qilish, pozitiv qanaqadir kayfiyat berishini xohlaysiz, bu logotipni beradigan ma'nolarni o'z uchun misol uchun o'zbekchaga yozib olasiz. Misol uchun kulish, aytaylik kulish nima bilan assotsiatsiya qiladi, misol uchun quyosh qanaqadir misol uchun kayfiyat ko'taradigan narsa bo'lishi mumkin, yana misol uchun bo'lishi mumkin yumor. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, aynan shu siz bermoqchi ma'no bo'lgan ma'noga yaqin bo'lgan so'zlarni o'z uchun bitta spiska qilib olasiz, o'shandan kelib chiqib internetdan poisk berasiz, u sizga sizga ideya berishda ular yordam beradi. Misol uchun menga kerak bo'lgan hozir ma'no bu cloud. Agar siz misol uchun boyga aytganimdek xursand qiladigan logo haqida boshqa topadigan bo'lsangiz smile deb misol uchun smile logo deb ham post bersangiz bo'ladi. Har xil mana bunaqa ideyalar chiqarib beradi sizga, qanaqadir aytaylik happy brendlarni ustida ishlamoqchi bo'lsangiz mana shunaqa smile deb yozsangiz bo'ladi, yoki umuman misol uchun heart logo deb yozsangiz, misol uchun qanaqadir qattiq bir kayfiyat beradigan logo haqida, ya'ni logo ustida ishlamoqchi ishlayotgan bo'lsangiz, yoki umuman aynan qaysidir sohaga taalluqli bo'lgan logo haqida boshqa turayotgan bo'lsangiz ham misol uchun bir qurilish aytaylik construction. Construction logo.
Xuddi shunaqa logotiplarni kalit so'zlar bilan internetdan qidirsangiz bo'ladi. Xuddi shunaqa Pinterestdan ham qidirsangiz bo'ladi. Misol uchun Dribbble Defense'lerden bo'lishi mumkin, lekin aynan chizmalarni, ya'ni logotip o'zini chizmasini qidirishda Pinterest bilan Google o'zini tavsiya qilaman, sababi bu yerda sizga ko'proq chizmalarni ko'rsatib berishi mumkin. Misol uchun bu yerda ham mana Cloud logo deb qidiradigan bo'lsangiz, bu yerda ham idealar chiqadi-ku, lekin ko'proq chizmalar Pinterest, keyin shu Google o'zidan topsanglar bo'ladi. Bu yerdan ham endi xuddi boyagi qilganimdek, misol uchun men buni proyektni ochib, yoqib qolsa mabodo, misol uchun stillari, identikasi o'zingizga mana qilib sahna chiqib qo'ysanglar bo'ladi. Xuddi shunaqa bu yerda ham Cloud logo, Dribbble. Mana bu yerda ham misol uchun har xil chizmalarni bu yerda ham mana mana bunaqa ikonka bor. Bosib bemalol o'zingizga sahna chiqib qo'ysanglar bo'ladi mana. Filter collection deb qo'ygan. Endi bu yerdan birinchi hozir agar sign in qilmagan bo'lsanglar, ya'ni ro'yxatdan o'tmagan bo'lsanglar, Dribbble'dan ro'yxatdan o'tib o'zingizga akkaunt ochishingiz kerak. Keyin misol uchun mana shu proyekt yoqib qoldi deylik. Filter collection yozib qo'ygan. Create a new collection'ni bosasiz. Bu yerda aytaylik bulut deymiz, ya'ni bu dribble'da ochayotganimiz. Create collection. Done. Xuddi shunaqa Behance'ga o'xshab, bu yerda ham o'ziga yoqqan logotiplarni yoki proyektlarni sahna chiqarib bossangiz bo'ladi. Mana save. Bulut. Done. Uyuz akkauntingizni ochib, mana My Collections degan bo'limni bossangiz, aynan o'ziga yoqqan, ya'ni o'zi yig'gan ishlarni ko'rsatib beradi. Mana bunda mood board holatida bo'ladi. Dribbble'da ham shunaqa mood board funksiyasi bor. Endi Behance ochamiz. Behance'da ham xuddi shunaqa mood board ko'rinishida ishlasangiz bo'ladi. Bu yerda ham akkaunt ochib registratsiya qilishingiz kerak bo'ladi. O'zingizni akkauntingizdan xuddi shu ishlarni qidirib yoqqanlarini sahnaga chiqarib ketsangiz bo'ladi. Hop, misol uchun aytaylik mana bu variantni ochamiz. Mana shu variant yoqib qoldi deylik, buni olamiz. Bu yerda Sazdayt Dosku degan joyga biz bulut deb yozamiz. Aynan Pinterest'te ham moodboard ochib olamiz. Bo'ldi, mana sahnangiz bo'ldi. Endi osongina misol uchun qaysidir proyekt yoqib qolgan bo'lsa, shuni olib borasizlar mana. Mana buni bitta bosasizlar, mana bu Insta turibdi, manda Insta degan o'zi anaqa bor edi, ya'ni moodboard bor edi, lekin shu Insta ustiga bossanglar har xil optionlar chiqadi. Mana misol uchun sizda bulut degan anaqa bor, moodboard bor, shuni bitta bossangiz sira sahnaga chiqib ketaveradi. Bu yoq oson ketadi moodboard ochib olganingizdan keyin. Hop. Mana bu yoqib qoldi misol uchun. Bosamiz, bulut bosamiz, sahnaga bo'ladi. Mana bu bosamiz, bulut bosamiz, sahnaga chiqamiz. Mana bu oson ketaveradi. Bosamiz, bulut, sahnaga. Bittasi bor edi. Bosamiz. O'zingiz uchun har xil idealarni xohlaganingizcha yig'olaverasizlar. Mana bulut. Hop.
Judayam g'oyali ko'p. Endi Google'ın özüdeki ideyalarını qaraymiz. Yoda ham yoqqanlari bo'lsa. Yoda lekin menimcha moodboard funksiyasi yo'q. Menimcha padboard degan funksiyasi bor. Bu faqat shu. Sizlarga tegishli emas ekan. Yoda ham o'zingizga yoqqan ideyalarni kompyuterga saqlab qo'ysangiz bo'ladi. Mana tech cloud ki. Yani çoğalı çıkan. Benson Cloud. Bunu bana saklayın çıkalım. Bu yıl açıkan file diye kendi kuruluyoruz. Anlayış basıyla böyle bir farklı olması için. Bu ideyle keyinçali niyede kanakadır boshqa aloqada ideyalarni olib kelishga yordam beradi. Qancha ko'p ideyalarni ko'rsangiz, shuncha yaxshi. Kus, misol uchun shakllanadi. Voyaga yetganda har qanday ideyalar keladi, shuning uchun internetdan qancha ko'p ishdan tomosha qilsangiz, shuncha yaxshi. Ko'p qoya ko'rish kerak ekan deb juda ko'p vaqtni sarflab olish kerak emas. Xo'p. Qisqa qilib aytganda mana mana shunaqa usulda g'oyalar yig'ilib o'zingizlar xohlagan kalit so'zlar bilan g'oya yig'sangizlar bo'ladi. Ya'ni bu o'zingizlarni proyektlar ustida ishlayotgan paytingizda sizlarga yordam beradi. Hop, endi qisqacha g'oya izlash usullari haqida gaplashamiz. Hop, g'oya yig'ish usullari Philip Van Dusen degan odam tomonidan maslahat berilgan usullarni ko'rib chiqamiz. Ham bulardan birinchisi. Qancha ko'p g'oya qabul qilsangiz, shuncha ko'p bera olasiz. Turli xil yo'llar bilan kreativ ozuqa olish juda muhim hisoblanadi. Aynan o'sha ozuqa sizga boshqa loyihalar ustida ishlayotganingizda kerak bo'ladi. Ya'ni boya aytib o'tganimizdek, siz qancha ozuqaga, ya'ni kreativ ozuqaga to'yinsangiz, shuncha ko'p shu ozuqani boshqa bir proyektlarda, boshqa bir loyihalarda ishlatishingiz oson bo'ladi va sizga kreativ ideyalar ko'p kelgani sababli aynan u ishlarda ham misol uchun qaysi logotipni aytaylik, har xil variantlar qilib ko'rishingiz oson bo'ladi. Misol uchun aynan zamonga mos bo'lgan g'oyalarni implement qilish, ya'ni tatbiq qilishingiz oson bo'ladi. Shuning uchun doim bir qaysi proyekt ustida ishlamoqchi bo'lasizmi yoki umuman bo'sh vaqtingiz qoladimi, mana shunaqa g'oyalarni bir ko'rish, ularni yig'ish bilan vaqtingizni shu ozgina vaqtingizni o'tkazishingiz foydali hisoblanadi. Ikkinchi maslahat, ya'ni g'oya yig'ish usullari bo'yicha ikkinchi maslahat, bu muammoni yechish yoki biron bir so'zga bog'liq ma'noni ko'rsata oluvchi dizayn qilishga urinib ko'rish. Misol uchun yumshoqlik.
Shu tariqa sizning miyangiz ushbu muammoni yechish uchun turli xil g'oyalarni olib kelishni boshlaydi. Xuddi biz boya qilib o'tganimizdek, masalaga aytdim, ya'ni bulut so'zini oldik va bulutga taalluqli bo'lgan g'oyalarni yig'ishni boshladik. Endi chizmani endi boshlaymiz, lekin xuddi shunaqa sizlar ham misol uchun bitta so'zni olib, xuddi shu so'zni ma'nosini beradigan dizayn qilishga urinishinglar. Misol uchun boyga aytganimdek, smile yoki kulish yoki qanaqadir jahl chiqib turgan qanaqadir kayfiyatni beradigan, xafalik kayfiyatini beradigan dizayn qilishi yoki umuman mana bu yerda yumshoqlik deb yozganman, qattiqlik haqida yoki daraxt ma'nosini beradigan qanaqadir dizayn qilishi, uylar xohlagan so'zingizni bir ma'nosini beradigan dizayn qilishni o'zingizga maqsad qilib qo'yib, aynan shuni atrofida miyangizni ishlatishni boshlasangiz, resurslar qilib, misol uchun chizmalar chizib, aynan shu muammoni yechish ustida ishlasangiz, miya har xil misol uchun ideyalarni ko'rib, g'oyalar bir generatsiya qilishni boshlaydi. Aynan shu muammoni yechish uchun miyangiz harakat qilishni boshlaydi. Bu ham sizni miyangiz uchun treningga vazifasini o'tashi mumkin. Shuning uchun bu maslahat ham ancha foydali. Buni boshqa misol uchun proyekt ustida ishlayotgan paytingizda ham qo'llasangiz bo'ladi. Ya'ni o'sha boyga aytganimdek, ma'lum bir ma'noni ustiga shu bir logotip simvolni loyihalashtirish. Xo'p, uchinchisi moodboard yasash. Turli xil mavzuli moodboardlar yasash ham ko'p g'oyalar yig'ishga yordam beradi. Ya'ni boyiga aytganimizdek, moodboardlar o'zingizga yoqqan qanaqadir misol uchun ishlab bo'ladimi yoki siz agar fantaziyor bo'lsangiz, har xil misol uchun geroylar, qahramonlar, tabiat, misol uchun har xil misol uchun kreativ olingan rasmlar, fotografiya anaqasi yo'nalishi bo'yicha sizga qanaqadir ilhom bag'ishlaydigan rasmlarni, o'sha yaxshi-yaxshi rasmlarni yig'ib bitta moodboard qo'ysangiz yoki u moodboardingiz har xil bo'lishi mumkin. Misol uchun sizga qanaqadir ranglar bo'yicha qanaqadir anaqasi bo'lishi mumkin. Moodboard bo'lishi mumkin. Typography haqida mavzusiga yo'naltirilgan qanaqadir ishlarni yig'gan moodboard bo'lishi mumkin, lekin doimiy mana shu anaqada moodboard yasayotganda o'zingizga yoqqan, sizga ilhom bag'ishlaydigan ishlarni sahnangiz qilishingiz kerak. Bu yerda moodboard yasash deganda nima bir nazarda tutilyaptiki, aytaylik siz bitta anaqani ustida, ya'ni aytaylik hozirgi holatimizni aytaylik, mana bulutni ustida ishlayapman. Bulut proyektini ustida ishlayotgan paytimda nima men ma'no bermoqchiman, mana shu bulutni ichiga qanaqa misol uchun kayfiyat bermoqchiman, xuddi shu kayfiyat beradigan rasmlarni misol uchun yig'ib internetdan qarab o'zim uchun bir kolleksiya yoki kollaj anaqasiga ko'rinishiga keltira olaman. O'zi moodboard shu kollaj ma'nosi ham bor edi menimcha. Aytaylik, bulutni rasmini olaman yoki yumshoq qanaqadir paxtani rasmini olib qo'yaman. Misol uchun o'zim yoqqan qanaqadir ranglarni rasmini qo'yib qo'yaman yoki qanaqadir typografiyani rasmlarini qo'yib qo'yaman-da. Misol uchun shuni illustratordami, misol uchun Photoshopdami qilib qo'yib, o'zim uchun shu aynan shu ishga beradigan bermoqchi bo'lgan ma'noyimni, kayfiyatini beradigan rasmlarni yonma-yon qo'yib, moodboard shaklida qilib qo'ysam, ya'ni sizlar ham shunaqa qilib qo'ysanglar, aynan shu logotipni yoki proyektga bermoqchi bo'lgan ma'noyilarni ko'zingizdan oldida vizualni ko'rib turishingiz mumkin bo'ladi. Bu ham ya'ni g'oya olib kelishda hissa qo'shadi. To'rtinchisi bu shunchaki biror narsa qilishni yoki chizishni boshlash. Bu nima degani? Ko'pincha biz dizaynerlar
g'oya kim yapti deymizda, misol uchun Photoshopda yoki Illustratordagi bo'm-bo'sh oppo dokumentga qarab o'tiramiz. Yoki misol uchun sketchbook olamizda, oppo yoki oppo qog'oz olamizda, mana shu bo'm-bo'sh qog'ozga qarab o'tiramiz. Bu yaxshi emas. Nimadir u juda yomon narsa bo'lishi mumkin, lekin nimadir chizishga misol uchun harakat qilishingiz kerak. Aytganimdek, bu chizgan narsangiz yomon narsa bo'lishi mumkin, umuman sizga yoqmasligi mumkin. Yomon narsa deganda professional chiqmagan, hatto buni men chizdim deyishga uyaladigan narsangiz bo'lishi mumkin. Lekin asosiy maqsad mana shu bo'm-bo'sh oq bir varona yoki umuman mana shu oppoq sizni ko'zingizga misol uchun yoqimsiz tuyulayotgan narsani qora nima bilandir bir qoralash deymizmi, ya'ni qaysidir ideyani shu qog'ozga tushirish. Bu qog'ozga tushirganingizdan keyin aynan shu ideyani, bu g'oyani siz ustida ishlashingiz mumkin, uni takomillashtirishingiz mumkin yoki shunchaki bu g'oyani umuman olib tashlab o'chirib tashlashingiz mumkin. U sizni qo'lingizda, lekin asosiy maqsad mana shu oppo bo'lgan bo'm-bo'sh joyni yo'qotish, ya'ni yo'qotish deganda o'zingizni g'oyangizni tushirish. Ko'pincha shu oppo varoga qarab o'tirsangiz, kayfiyatingiz tushib ketadi. Misol uchun g'oya kelmayapti deysiz, qayerdan topsam bo'ladi deysiz, dangasalik keladi. Menimcha ko'pincha dizaynerlarda bu holat uchrab turadi, mani o'zimda ham bo'lardi. Keyin bu o'sha anaqa bu odatni, ya'ni bu holatni yo'qotish uchun miyangizga nimadir g'oya keldimi, сразу chizib yuboring. Сразу chizib yuboringda, mayli keyin yana ozgina o'yling, yana chizing. Aynan shu g'oyalarni ichidan bu g'oyalar yana chuqur o'ylamagan bo'lishi mumkin. Shunchaki anu qanaqadir kelgan xayol bo'lishi mumkin. Shundoq chizib tashlang. Bu g'oyalarni yana takomillashtirasiz, ya'ni boshqa g'oyalar qo'shasiz, lekin aynan shu bo'm-bo'sh joydan, bo'm-bo'sh varoqdan qutulish kerak. O'zingizni xohlagan bir g'oyangizni tushirish orqali. Keyingi maslahat, o'zingiz bilmagan biror bir ishni qilib ko'ring. Misol uchun motion yoki 3D ni bilmasangiz ham qilishga urinib ko'ring. Bu sizning miyangizni yanada ko'proq ishlashga majbur qiladi, yangi g'oyalar kelishiga sabab bo'ladi. Agar siz ko'pincha endi ko'pincha shunaqa holatlar bo'lib turadi, qanaqadir boshqa programmani o'rganmoqchi bo'lsangiz yoki o'rganayotgan paytingizda qo'lingizda boshqa instrument paydo bo'ladida, ya'ni aynan misol uchun miyangiz biron bir muammoni yechish uchun boshqacha variantlar ham paydo bo'lgandan keyin aynan shu variantlarni ham qo'shib ishlashni boshlaydi. Misol uchun oldin siz faqat Photoshop bilardingiz, keyin Illustrator o'rganib oldingiz. Illustrator vektorli grafik uchun zo'r ekan. Endi Illustratorni ishlatish boshlaysiz. Endi misol uchun siz Photoshopda qanaqadir obyektlarni 3D qilib yasab ko'rardingiz, lekin qarasangiz 3D uchun alohida programma bor. Bu misol uchun 3D Max bo'lishi mumkin, AutoCAD bo'lishi mumkin, yoki Blender shunga o'xshagan projekt dasturlar bo'lishi mumkin. Ularni o'rganib olsangiz, miyangiz boshqacha ishlashni boshlaydi. Misol uchun aynan shu qanaqadir muammo bo'lishi mumkin, shu muammo uchun sizda umuman boshqacha bir ingliz tilida option deymiz, variantlar paydo bo'ladi aynan shuni yechish uchun va miyangiz boshqacha ishlashni boshlaydi. Yoki yana bitta foydali taraf shundaki, siz bitta programmani, ya'ni bilmagan programmangizni o'rganayotgan paytingizda shuni o'rganish uchun ko'proq upor berasiz. Misol uchun o'rganingiz kelayotgan paytda bilmayotgan narsangizni o'tdan betdan, misol uchun internetdan video kurslar ko'rib, ko'proq misol uchun o'rganib, miyangizga nagruzka berasiz. Bu ham sizni shu g'oyalar keltirishga sabab bo'lishi mumkin. Endi men buni ko'proq shu dizayn sohasida
chuqurroq ketmoqchi bo'lgan, ya'ni kelajakda shu dizayn sohasida professional bo'lmoqchi bo'lganlarga tavsiya qilaman. Sababi hammaga ham masalan 3D'ni o'rganish yoki motionni o'rganish kerak bo'lmasligi mumkin. Aynan sizga mana mana shu sohala kerak bo'lsa, o'rganing, lekin shunchaki misol uchun o'rganib qolishga qo'yish ham zarar qilmaydi. Keyingisi muddat deadline bilan ishlash. Dizayn sohasi deadline'dan iborat, hammamiz bilamiz. O'zingizga biron bir ishni qilish uchun muddat belgilang va biror yaqin insoningizga bu haqida ayting. Belgilagan vazifangizni o'z vaqtida bajaring. Ya'ni ko'pincha biz dizaynerlar ko'p vaqt muddat olamiz-da. Aytaylik, mana logotip uchun 2 hafta oldik. Misol uchun 10 kun mazza qilib yuramiz-da, bemalol, misol uchun vaqtimiz bo'lib qolsa o'tirib, ozgina bu narsalarni qilib qo'yib yoki umuman hech narsa qilmasdan o'tiramiz-da. Aynan shu 3-4 kun vaqt qolgan paytda shoshilib qolamiz. Voy, mana bu deadline kelyapti, buni qilib qo'yish kerak, yo'q-da. Bunda misol uchun ish ham bunaqa sifatli chiqmaydi. Misol uchun ba'zi holatlarda sifatli chiqib qolishi mumkin, qanaqadir yaxshi ideya kelib qolsa. Lekin ko'pincha misol uchun yaxshi ideyalar vaqti-vaqti bilan saralanib, ustida ishlanib, sayqallanib, yaxshi ideya holatiga keladi ko'pincha. Xo'p, bu yerda berilayotgan maslahat nimadan iborat? Siz bitta loyiha olasiz, loyiha olganingizdan keyin o'zingizga deadline belgilaysiz. Bu loyiha misol uchun ko'chadan olmaydigan, o'zingizni misol uchun o'zingiz uchun qiladigan qanaqadir uslubli proyektdan bo'lishi mumkin, haqiqiy proyekt emas, shunchaki o'zingiz uchun qilmoqchi bo'lgan proyektdan bo'lishi mumkin yoki ko'chadan olgan proyektingizdan bo'lishi mumkin, farqi yo'q. Asosiysi, aytaylik, ma'lum bir deadline belgilaysiz, misol uchun aytaylik 5 kun mana shu logotipni polniy guideline'lari bilan hammasini qilib chiqaman, 5 kun muddat. Endi 5 kun muddatda o'zingiz uchun shunchaki belgilab qo'ymaysiz. Sababi bu sizni shoshiltirish qiyin. Ma'lum bir odamingizga aytib qo'yasiz, misol uchun uydagilarga, misol uchun qaysidir qarindoshingizgami, yaqin do'stingizgami, oyingizlargami aytib qo'yasiz. Mana mana shu ish, bu ishni men 5 kun ichida qilmasam, aytaylik, sizga palon summa beraman deb siz o'zingizni misol uchun ichingizda mana shu narsaga drive qiladigan, ya'ni mana shu yerga mana shu ishni qilishingiz uchun majbur qiladigan qanaqadir stimul degan narsa bor, shu narsani topib olsangiz, uyingizdagilarga aytib qo'ysangiz, buni qilmasangiz uyaladigan darajada yoki nimadir yo'qotadigan darajaga kelib qolganingizdan keyin aynan shu deadline'ni vaqtida yopishga harakat qilasiz. Sizda prokrastinatsiya degan narsani yo'qotish, ya'ni uni yengish ham prokrastinatsiya degani o'zingizda qo'lingizda bor ishni keyingi surish, shu narsa ham kamayadi. Ya'ni prokrastinatsiya bo'lgan paytda voy, men buni qilishim kerak, qilmasam hozir misol uchun palon summa qarz bo'lib qolaman, berishim kerak bo'ladi bekordan bekorga yoki sharmanda bo'lib qolishi mumkin, shunga o'xshagan qo'rquv hissi sizni oldinga mana shu deadline'ni yopishga undab turadi va siz qo'lingizdan kelgancha tezroq ishlaysiz, tezroq ideyalar qidirishga harakat qilasiz. Shuning uchun bu dizayningiz ham tez bitib ketgandan keyin va yana bitta buni plus tarafi deadline bilan ishlash ko'nikmangiz hosil bo'ladi. Bu sizda rivojlangandan keyin misol uchun keyinchalik bemalol shu qisqa deadline'lar ichida ham fokusingizni bitta joyga qaratib proyektlarni bajarib, uni yakunlashga o'rganasiz. Xo'p, endi 7-chi maslahat. O'zingizga yoqqan ishlarni doimiy yig'ib boring. Bo'sh qolganingizda vaqti-vaqti bilan kreativ ishlarni tomosha qilish maslahat beriladi. Yoqib qolgan ishlarni bir joyga yig'ish ham juda foydali amaliyotdir. Xo'p, bu boyagi mood board maslahatdan nima farqi bor desangiz, o'sha boyagi mood board qilish maslahati aynan bitta logotipingizga taalluqli bo'lgan ma'nolarni, rasmlarini, misol uchun yoqqan dizayn logotiplar, yo'q, logotiplar emas. Typography misol uchun ranglar, aynan shu misol uchun proyektingiz uchun kerak bo'lgan har xil misol uchun kollaj qilib rasmlarni misol uchun bo'lish mumkin, bitta joyga yig'ib qo'yib mood board qilib qo'yishingiz bu o'sha yuqoridagi maslahat edi. Bu yerda berilayotgan maslahat misol uchun vaqti-vaqti bilan telefoningizda Behance yoki
Pinterest shunga o'xshagan dasturlar bo'lsa, shularga kirib har xil ishlarni tomosha qilishingiz mumkin. Aynan shu tomosha qilgan paytingizda moodboardga mundoq sahnangiz qilib qo'yishingiz mumkin. Men misol uchun menda Behance prilejeniyasi bor. O'zingizga buni ham misol uchun sketchat qilsangiz bo'ladi. Har xil misol uchun ishlar yoqib qolsa, men misol uchun ishlarni tomosha qilib turasiz vaqti bilan. Shu yoqib qolgan ishlarni misol uchun bosib moodboardga sahnangiz qilib o'zingiz uchun yig'ib borsangiz bo'ladi. Xo'p, xuddi shunaqa mana Behance ham bo'lishi mumkin, Pinterest ham bo'lishi mumkin. Xo'p, g'oya bo'yicha beradigan maslahatlar shulardan iborat edi. Endi aytaylik, g'oya yig'ildi. Ma'lum bir misol uchun g'oyalar miyada shakllandi. Endi buni biz nima qilamiz? Qog'ozga tushiramiz. Sketch qilib, misol uchun o'zingizda bor misol uchun g'oyalarni qog'ozga tushirasiz. Mana o'zimni sketchbookim bor. Bu menda ko'rinishdagi daftar. Har xil misol uchun logotiplarni, chizmalarini shunga chizganman. Hozir misol uchun. Mana ko'rish mumkin. Ko'p bu shu chizilgan narsalar. Sizlar ham xohlasangiz shunaqa daftar tutsangiz bo'ladi yoki shunchaki oq varog'ga chizish boshlashingiz kerak. Chizish nimaga kerak? Sababi miyangizga kelgan ideyani misol uchun illustratorda chizib o'tirgandan ko'ra shu qog'ozga qalam bilan chizgan ancha qulay va misol uchun uni ustida ishlashingiz, misol uchun yoqmay qolgan joylarni o'chiruv bilan o'chirib tashlashingiz tez bo'ladi, ham oson bo'ladi, ham qo'l bilan ushlab ko'rganingiz uchun qanaqadir qulayroq deymizmi, bir boshqacharoq. Xo'p. Endi biz hozir buni qog'ozga chizishi alohida video qilib tayyorlab qo'yganman. Shuni ko'rib chiqamiz. Tezlashtirilgan holatni ko'rib chiqamiz. Ko'pincha shu proyekt qotgan paytimda birinchi shu proyekt nomini yozib olaman. Ko'p o'ylab o'tirmasdan miyaga kelgan ideyalarni tez-tez chizishni boshlanglar. Besh ikkisi ko'rsatmoqchiman. Ko'rib turganingizda deyman, miyamga kelgan narsani chizib tashlayapman. Borgan sari shu har xil ideyalarni o'ylaganingizlar sari, qog'ozga tushirganingizlar sari yangi ideyalar yoki tushirgan qog'ozga tushirgan ideyangizni ustida ishlash uchun imkoniyat hosil bo'ladi. Shuning uchun ko'p o'ylab o'tirmasdan сразу shu chizib tashlash maslahat beriladi. Boy yetib o'tganimdek, bu yerda typography ham katta rol o'ynaydi. Sababi polkada ajralib turish uchun nom kattaroq yozilishi kerak, kattaroq ko'rinishi kerak.
boyagi shu polkani ko'rsatganda o'zinglar ko'rdinglar shu ko'p sarf etganlar o'zini qadog'ini ustiga qadoq dizayni ustidagi nomlarini katta katta ko'zga ko'rinadigan qilib yozib qo'ygan. Bizni ham aynan shu polkada ajralib turish uchun nomimiz qolishi uchun ya'ni esda qolish uchun iloji boricha ko'zga yaxshi ko'rinadigan chiroyliroq qilishga harakat qilishimiz kerak. Mana hozir oxirgi variantda ikkita tomchi belgisini birlashtirgan holatda yasayapman. Bu tomchi ikkita tomchi birlashganda bulutni hosil qildi va yonmachasiga qarasanglar bu bulutni o'ng tarafga 90 gradusga aylantirgan paytda B harfini ham bildiradi. Hop. Shu bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz. Bugun sizlar bilan sohaga doir bo'lgan logotiplarini, ya'ni konkurentlarni logotiplarini o'rganishni, ya'ni ularni analiz qilishni o'rgandik va bu bilan birgalikda g'oya qidirish bo'yicha gaplashdik. G'oya qidirishi qanaqa yo'llari bor, shular bo'yicha gaplashdik. G'oya qidirish uchun qaysi saytlardan foydalanish kerak, shular haqida gaplashdik va g'oya qidirib bo'lgandan keyin qilinadigan ish, ya'ni chizma chizish haqida gaplashdik. O'ylaymanki, bu bergan maslahatlar, bu qilingan ishlar sizlarga foydali bo'ldi va sizlar o'zingizlarni projekt tilida bu narsani qo'llaysizlar deb umid qilaman. Ko'p misol uchun bergan maslahatlar aynan shaxsiy tajribadan kelib chiqib berilyapti. Shuning uchun bu narsani bemalol foydalansanglar bo'ladi, sizlarga ham foydali bo'ladi deb umid qilaman. Keyingi darsda ko'rishguncha, xudo xohlasa keyingi darsda biz aynan shu qilgan logotipimiz, chizgan logotipimizni vektorga tushirib boshlagan proyektimizni oxiriga yetkazishni boshlaymiz. Ya'ni keyingi dars asosan shu chizmani vektor formatga solish va shu kabi aynan logotipi ustida ishlash jarayonida qilinadigan ishlar bo'yicha ya'ni shunga yo'naltirilgan bo'ladi. Va shu darslarimiz jarayonida xolisi oxirigacha qatnashib borsanglar, logotipni to'liq bir prezentatsiya guideline holatigacha proyekt qilishi, ya'ni loyihalashtirishi ko'rsatib beraman. Salomat bo'linglar, darsimiz foydali bo'ladi deb umid qilaman. Keyingi darslarda ko'rishguncha salomat bo'linglar.